Qizlar, bu 22x apparati. Qaranglar, qanaqa ko'rinishda. Свет ga teskari o'tiribman. 22ximiz. Bu o'zim ishlatadigan apparat. Buni 20 ta вспышка ni birdaniga otsangiz bo'ladi. Judayam chiroyli. Bularni sifati a'lo, прочный apparatlar. Koreyada necha yildan beri koreyslarni o'zlari ishlatadigan brend. Zavodlarga borganman, bilasizlar. Shu yerda hamma narsasini ko'rib, ishonsa bo'ladigan brendligini bilganimdan keyin, полный bularni sertifikatlarini ko'rganimdan keyin buni O'zbekistonga xarid qilganman. Bizda 100% оригинальный si bo'ladi, hech qanaqa подделка variantlari yo'q. Официально jo'natamiz, maza qilib olib ishlatinglar. Yosikani bu eng компактный varianti, bu ham juda ham zo'r. Qaranglar, qanaqa zo'r ishlab chiqarilgan. Bu корейский оригинальный apparatlar. Men zavod bilan официально ishlayman, shuning uchun garantiyalarni bir oy beraman. Bir oy ichida har qanday vaziyatda o'zimiz javob beramiz. Bir oydan keyin ham, bir 5-6 oydan keyin agar uyingizda, masalan, har xil vaziyatda kuydirib qo'ysangiz yoki noto'g'ri ishlatib buzib qo'yadigan bo'lsangiz, shunda ham servis xizmati qilib beramiz. Faqat o'zingiz yoningizdan Koreyaga olib keltirib, apparatingizni zavodga olib kelib, tuzattirib jo'natib berishimiz mumkin. Bunaqasi faqatgina официально ishlaydiganlarda bo'ladi. Agar, masalan, boshqa joylardan xarid qilsanglar, olib sotarlardan garantiya bo'lmaydi unaqa, chunki biz aynan birinchi qo'l zavoddan olib beradigan O'zbekistonga yagona distribyutor hisoblanamiz Eosika. Bu bizni eng zo'r apparatimiz. Bu bilan teridagi siyrak tuklarni, qalin tuklarni va qorayish dog'larni ketkizsanglar bo'ladi. Bularni коробка laridan ham bilsanglar bo'ladi qanaqa sifatdaligini. Bu hali hammasi emas, коробка larda ochilmaganlari ham juda ham ko'p. Bozor ochib olganman. Haligi TikTokda, bilasizlarmi, onlayn efirlar qilib sotishadi, men ham shunaqa qilsammikan?